Qo'ytingni, eshikni ochsangchi, video olmaganimizga ham naqd 15 kun bo'lib ketibdi. Mayli, o'zim kiraman. Bende para çok çok var. Video olish kerak bu menga deyapti. Video nima qilasan? Undan ko'ra kitob o'qi. Kuningni shu kitoblar bilan o'tkazasanmi? Ha, to'g'ri. Kitob o'qib olim bo'larmiding? Balki bo'larman. Senga nima? Undan ko'ra bunga qara. Nima bu? Ajoyib emasmi? Qizil fakel yaratdim. Uni buni qo'y, Minecraftda hech shar ko'rganmisan? Yo'q, ko'rmaganman. Nima qilibdi? Tushunmaysan-da. Tushungan bilan nima foyda? Ey, ovozni eshityapsanmi? Yer qimirlayapti, sezdingmi? Uyim. Yo'q, mening uyim. Nima bo'ldi o'zi uyimga? Ustida olmasli nimadir. Nima ekan o'zi? Ketdik ko'raylikchi, Tini. Yur tez-tez. Nima? Uyimizni tepasida shunaqa katta shar. Tini, bu nimasi? Bu sening ishing? Yo'q. Balki o'zga saroyliklardir. Yoki sehrimkan, qochish kerak. Yo, o'zimga quyosh urdi-yu, o'zimga suv qo'ydim. Shuni ham kitobda o'rgandingmi? Ha. Ketdik, давай. O'zim Nima ekan? Meni uyimda nima endi? Men qayerda yashayman? Mana shu yerda yashamasam kerak. Birga Lekin yashaymiz. olmos. Lekin olmos. Hammasini musodara Musodara qilamiz. qilamiz, давай. Oy, oy, mayli, ichiga kirib ko'ramiz. Ekran qayerda edi? Так, kameralar yoqamiz. Bu meni kanalim obunachilarim soni. To'g'ri, buncha yomon emas. Lekin men 500 ta bo'lmoqchi edim. Bu sonlar katta emas, lekin biz hali 500 ta bo'lganimiz yo'q. Chunki aynan siz obuna bo'lmayapsiz. Shuning uchun tezroq obuna bo'ling. Bir. Ajoyib, ajoyib. U чётко чётко. O'zga sayyoraliklar aniq. Qanisan, Tini, meni tashlab ketma bu yerda. Uchib yuribsanmi? Yo'q, Men molab turibman. Meni bu yerda tashlab ketma. Nima qilish kerak shunda? Balki tepaga chiqish kerakdir. Yo'q. Yo'q, ichidan вообще judayam katta ko'rinar ekan. Insonlar esdan chiqdi. Yo'q, hamma avvaliga salom sizlar bilan Fayzat va hozir video olishga Tinini chaqirayotgan edim, lekin uyimni tepasida qandaydir dumaloq katta kucha paydo bo'lib qoldi. Olmasdan uyimni tepasidaligi uchun uni musodara qilamiz, hammasini o'zimga, men uyim buzganim uchun. Anita-yu tepasi. Bu nima endi? Bu nima qilish mumkin? Давай. Ana bu uning uyidir balki. Sakrayapsan? Qattiq, qattiq. To'xta, spawn point qo'y, qo'y. Men qo'ydim. Menimcha bu parkurdir, mayli. O'laman hozir. Menda 50 ta kitob nima qilyapti? Sen tashidingmi? Ha. Kitob o'qidim da yozdim. Oy, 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 mayli. Tepaga chiqish kerakmi? Menimcha buni rostdan ham tepaga chiqish kerak. O, men chiqdim tepaga. Qo'rqma. Hammasi mening nazoratim ostida. Tez. O, ana chiqdim. Endi blok bor ekan. Давай aka. Va ana bu yerda. Yo'q, давай, давай. Men oftob urganim shu. Oy, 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 men o'tdim. Ye, lavaga borsang olasan. Endi seni 2 soat kutamiz. Ye. To'xta. Men bitta narsa. Ye, ye. O'zimni senga chaqirib yubordim. Bu ham ko'p kitob o'qiganingdan bo'lsa kerak. Ha, mayli. Bu yerdan qayerga borishimiz kerak? Bu yerda nimalar bor? Oy, oy, oy. Ketdik. Qayerga boryapsiz? Mana bu yerdan asta chiqib olsa bo'lsa kerak shekilli. Kim qurgan bo'lsa ham oyog'i bilan qurgan lekin. Ye, tapchiga yirtilib ketganda shunga. Ha, lekin olmasda qurgani yaxshi. Hammasini musodara qilamiz. Endi so'roq uylarni so'roqsiz buzish, biz unga qarshimiz. To'g'rimi? Balki o'tirayotgandirsan. Ye, anetga sakrab bo'ldim. Qor. Давай, давай. Nima qilsa bo'ladi? Ana bu narsaga otsa bo'lar ekan. Otib turchi, balki saqlanadi. Otib tur. Voy. Bir kala qora olib. Давай. O'tasan. Mana shu o'ynayapti-da, lekin qurgan bo'lsa ham To'xta. Tachkasi yirtilib turgan. Yana qora olib ketib, violet o'chiga. Tezda сразу раз harakat qilish kerak, давай. Да, ana. Bu yerda zo'r narsani topa oldik, yo'qmi? Menimcha bular juda kerak narsa. Sakrasa bo'lar balki. Uf, o'tdim. Violet, men qayerdan o'taman? Mana bu yerda balki nimadir bo'lsa kerak. Mana bu nega teshik ekan? Nimadir bo'ldimi? Qochib tur. Qochib tur. Nimadir bo'ldimi? Yo'q. Nega o'lding? Mana ko'tarilibdi. Ha, mana shunday chiqib qo'ygandan keyin tini chiqardi balki. Ye. Parkurlardan tepaga ko'tarish kerak. O, men keldim. Ozgina tepaga ko'tarilgan ekanmiz. Mana bu yerdan Yana urib qolyapman. Sehrli kuchlarni, nima qilding? Sehrli kuchlarni o'zimga chaqirdim. Bu yerdan nima bo'lar ekan? Bosdik. Bossachi. To'xtang aka, men Okey. Men nimaligini tushundim menimcha. Ye. Men seni otaman. Yo'q, kerak emas. O'zim o'taman. Sakrang, sakrang. Nima o'tasan? Men otaman. Bu yerdan o'tish iloji bor ekan. Давай aka, men bosib turaman. Agar yo'qolganda yana bosaman, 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 давай. Hozir bosib tursang ishlab turibdi. Bosib turchi. Men o'tdim menimcha. Bu yerga kel. Aa, endi tushundim. Mayli, nima Men tepaga chiqyapman. Yo'q, bu yerda oynalardan yo'l bor ekan. To'xtab turmaylik. Qanday biz mana shuni ko'rmadik. Boyadan beri o'zimiz qiynab o'tiribmiz. Man endi nima qilaman? Mayli, yana nimasi bo'ldi? Asan sehrli kuchlar bilan qilgansan. Violet, Violet topyona. Man Tepa qilaver, zerikmadingmi? Tibqigani o'zing chaqiryapsan. I? Alfred qiyinlashtirdi. Xullas, endi ana bu orolga borishim kerak edi, menimcha. Violet o'laq. Bu biz bu yerda bir-birimizni o'ldirishimiz emas, tepaga chiqishimiz kerak menimcha. Agar tirik qolsam sen. Yo'q, 1, 2, 3. Tepaga qarab olg'a. Oo, bitta jon Oyog'im qolgan. qolgan deyapman-ku. Tepaga qarab olg'a. Buzilgan deyapman-ku. To'xta, men birinchi menimcha nima qilishni topdim. Violet men bir uchaman, qoch. Bos. Men Sen uchasan, uchasan, uchasan. men uchdim. Violet uyga kelgan. I, omad. Bo'ldi. To'xta Violet. Endi men. Bosor. Ha. Tepaga qarab olg'a. O'tdim, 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 o'tdim. Violet meni yordamim bilan. Men bos. Violet hayot. Okey, tushdim menimcha. Violet to'xta tur. To'xta, to'xta. Tak, nima qilishimiz mumkin? Violet men qanday o'ta olaman bu yerdan? Bu oyoq bilan qurgan. Chiqsang, chiqsang bilasan. Albatta senga o'yinchilar motivatsiya bag'ishlab turadi. Давай. Violet men Ye, men urdim, kayf qil. Qaytarib urdim. Oy, oy, oy. U va nihoyat i. Assalomu alaykum. I, Выжитель. sen qayerda yotding? Выжитель. Bu suratlar nimaga? Uyqudan turg'izib Oh, maza. O sen uxlayman deyapsanmi? O'sha turay. I, Urtaylama. o'zimiz uxlab olaylik seniki. Tak endi. I, qayerga ketasan? Qayerga? I. Qochmoqchi bo'lasan. Qochish kerak. Bu yoqqa kel bu. Qog'ozlarni musodara qilamiz biz. Musodara. Yo'q, yo'q, men shunchaki bu yerga ilm olish uchun kelgandim. Olmoslar uchun rahmat.